assalomu alaykum qadrli tele tomoshabinlar. efirda intervyu Plus dasturining navbatdagi soni barchamizga ma'lumki kuz qish mavsumi boshlanishi bilan aholi o'rtasida gaz, ə, gaz tabir, va gaz jihozlariga bo'lgan talab tabiiy ravishda ortib boradi va bugungi dasturimizda ham aynan ə, standart va nostandart gaz jihozlaridan foydalanish xavfsizlik va ushbu xavfsizlikni oldini olish borasida viloyatimizda qanday chora tadbirlar amalga oshirilyapti ushbu mavzu yuzasidan suhbat qilamiz va dasturimizga esa mutaxassisimizni taklif etganmiz assalomu alaykum assalomu alaykum demak mavzu aniq va dastlabki savollarni siz tomon yo'llayman bugun aynan xavfsizligini ta'minlash maqsadida bilamizki hudud bo'ylab juda ham ko'plab amaliy ishlar amalga oshirilmoqda va gaz jihozlariga to'g'ri xizmat ko'rsatish aholi orasida gaz jihozlaridan to'g'ri foydalanish yo'nalishida bugun qanday chora tadbirlar amalga oshirib kelmoqda, dastlab shu haqda aytib o'tsangiz 2023 yil 22 noyabrda davlatimiz rahbari tomonidan qish mavsumida energiya resurslarini iste'molchilarga uzluksiz uz, yetkazib berish haqidagi topshiriqlari hamda ikki ming yigirma uchinchi yil ikki ming yigirma to'rtinchi yillarda iste'molchilarga uzluksiz gazni yetkazib berish va xavfsizlikni ta'minlash to'g'risidagi chora tadbirlarga asosan hudud gaz buxoro gaz ta'minoti filiali favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va tegishli bo'limlar bilan hamkorlikda ishchi guruhlar tuzilgan bu ishchi guruhlar orqali mahalla bay ish tashkil qilingan shu har bitta mahalladagi e, ko'p qavatli xonadonlar yakka tartibdagi xonadonlardagi barcha iste'molchilarni gaz jihozlarini holati e, navbatdagi profilaktik ko'rikdan o'tkazilib nosozliklari joyida bartaraf qilinmobdi shu bilan birga ijtimoiy soha obyektlari bog'cha maktablar korxona tashkilotlardagi e, barcha gaz jihozlarini yana bir bor uni sozligi ko'zdan kechirilib nosozligi joyga bartaraf qilinoqda bu bugungi kunga qadar aholi iste'molchilarining bir yuz sakson mingdan ziyodi ulgurji iste'molchilarning besh ming yuzdan ziyodiga texnik va profilaktik xizmat ko'rsatildi umumiy qilib aytganda to'rt ming to'qqiz yuz yetmishtaga yaqin gaz jihozlari profilaktik ko'rikdan o'tkazilib iste'molchilarga gaz jihozlaridan foydalanishda işte, xavfsizlikka rioya qilish bo'yicha yo'riqnomalar berildi rahmat aynan o'sha yuqorida standart va nostandart gaz jihozlari haqida gap ketar ekan bugungi kunda shuncha aholi orasida tushuntirish ishlari olib borilsada afsuski ushbu nostandart gaz jihozlaridan foydalanish holatlari aholi orasida kuzatilib turibdi xo'sh o'zi nostandart gaz jihozlaridan foydalanish bu qanchalik to'g'ri va noto'g'ri bu qanday oqibatlarga ge olib kelishi mumkin profilaktik tadbirlar davomida haqiqatdan ham hozirgi kunda barcha iste'molchilarimizda ham e, nostandart gaz jihozlardan foydalanish holatlari kuzatilyapdi ya'ni ayrimlariga o'sha iste'molchilarga e, standart gaz jihozi va nostandart gaz jihozni afzalliklari bo'yicha yana bir tushunchalar olib borilmoqda agarda iste'molchilar tomonidan e, standart tejamkor avtomatlashtirilgan gaz jihozlar o'rnatilganda birinchidan o'zining o'zining oilasining xavfsizligini ta'minlagan bo'ladi ya'ni avariya holatlar bo'lganda gaz to'xtaish holatlari bo'lganda yoki o'chib yonish holatlarida standart gaz jihozlari avtomatik holda gazni o'chirish imkoniyati yaratiladi bu esa xavfsizligini ta'minlanadi ikkinchi navbatda buni afzalliklari nostandart gaz jihozlariga nisbatan standart gaz jihozlarining soatlik sarfi mayda ya'ni standart gaz jihozlari masalan suv icish qozonlari oldindagi temir suv icish qozonlarini soatlik sarfi soatiga 2 metr kub bo'lsa standart tejamkor avtomatlashtirilgan gaz jijozlari soatlik sarfi 1 metr kubni tashkil qiladi bu degani o'z o'zidan ko'rinyapti standart gaz jioz o'rnatilgandan keyin birinchidan gazni iqtisod qilishi mumkin ikkinchidan u o'zining oilaviy byudjetiga foyda bo'ladi bu albatta o'sha birinchi navbatda aholini salomatligi va ikkinchi navbatda o'sha oilani iqtisodiyotida ham anchagina tejamkorligini ko'rsatib bera oladi ho'p rahmat umuman o'zi bugun o'zi gazni tejovchi qanday energiya tejamkor gaz jihozlari bor shular haqida ham to'xtalib o'ting hozirgi kunda talab bo'lgandan keyin o'sha har xil gaz jihozlari o'zimizda bozorlarda ishlab chiqarilmoqda hozirgi kunda ko'p qavatli xonadonlarda ikki konturli isitish qozonlaridan foydalanilyapti u ham tejamkor xavfsiz gaz jihoz foydalanadi. ya'ni uni har xil o'zini markalari bor bundan tashqari har xil ikki konturli isitish qozonlari standart tejamkor <laughs> avtomatlashtirilgan <laughs> gaz garelkalari mavjud Mhm. tushunarli rahmat isitish qozonlari ishlab chiqaruvchilari aynan qozonlarni barcha imkoniyatlarni namoyish etish uchun o'sha iste'molchilarni uylariga e, borib o'rnatish vaqtida iste'molchilarga to'la to'kis ushbu qozonlar haqida ma'lumot berib o'tishadi lekin e, ayrim fuqarolarimiz ushbu isitish qozonlarini o'zlari e, ya'ni to'la to'kis ma'lumotga ega bo'lmagan holatda o'z e, xonadonlariga yoki o'sha obyektlarga o'rnatib kerakli gazdan ya'ni o'sha ortiqcha sarflanishiga sabab bo'lishadida shular haqida ham to'xtalib o'ting endi avvalambor e, iste'molchilar tomonidan o'sha e, xonadonni isitish uchun isitish qozonini to'g'ri tanlash kerak ya'ni gəni, qazanını, istiş, e, hacmi, e, e, Una, bu degani har bitta isitish qozonini o'zini isitish hajmiga ega bo'ladi uni bu nima ko'rsatkichlari o'zini pasportida ko'rsatilgan bo'ladi iste'molchilar o'sha isitish qozonlarni pasport <laughs> ma'lumotlari bilan tanishgan holda qurilganda bu juda yaxshi bo'lardi sababi misol bir <laughs> kilovatlik isitish qozon o'n metr <laughs> kvadrat joyni isitsa o'n kilovatligi yuz metr <laughs> joyni isitadi ayrim hollarda juda katta hajmdagi yuz kvadratlik isitish joyda uch yuz to'rt <laughs> yuz kilovatlik isitish qozonlari o'rnatish holatlari kuzatiladi bu esa e, energiyani ko'p sarf qilishga olib kelinadi yana shu bilan birga e, behuda yo'qotishlarga şey olib keladi umuman o'zi tabiiy ravishda savol tug'iladi binolarda yoki xonadonlarda issiq pol tizimi qulayroqmi yoki bo'lmasa batareyalar orqali isitish tizimi afzalroqmi qaysi biri ham inson salomatligi ham o'sha e, energiya tejamkor hisoblanadi issiq pol tizimidan foydalanish e, ko'pincha e, ko'p qavatli xonadonlarda kuzatilyapti nima tajriba taz natijasida e, o'rganib chiqilganda bir xil ikki yuz e, kvadratlik ikkita xonadon e, bittasida ikki konturli isitish qozon va batareya o'rnatilgan bittasiga issiqbol tizimi o'rnatilganligini o'rganib chiqilganda e, bir soatda e, batareya o'rnatilgan xonadonda o'n sakkiz gradusgacha isitish uchun bir metr kub gaz sarflangan bo'lsa ya'ni issiq pol tizimi o'rnatilgan xonadonda ikki butun to'rt metr kub gaz hajmi sarf bo'lganligi e, aniqlandi ya'ni bu esa qishni e, besh oy deb oladigan de bo'lsak besh oyda e, batareya o'rnatilgan xonadondagi e, gazni hajmi to'rt ming sakkiz yuz to'qson olti metr kub bo'lsa issiq pol tizimi o'rnatilgan xonadonda sakkiz ming olti yuz qirq metr kub gaz sarf bo'lganligi aniq bo'ldi bundan ko'rinyaptiki shu elektr energiyasi va tabiiy gazni nima um, sarflanishi natijasida hosil bo'lgan issiqlikni asosiy qismi issiqbolga ya'ni trubalari shu temir betonlarga o'ttiz hmm. o'ttiz besh boiz sarf qilishi natijasida bu elektr energiya va tabiiy gazni ko'p um, foydalanishga olib kelimopdi yana bir tarafi buni shu e, yashovchi iste'molchilarni sog'ligiga e, zarari katta demak o'sha isitish pollari bugungi kunda inson salomatligi uchun çeğine... hamh salomatligiga zarari katta rahmat ma'lumotlar uchun qish fasli ham mana kirib keldi va tabiiy ravishda aholi orasida o'sha texnik qoidalarga xavfsizliklarga rioya etish bu juda judayam bir muhim masala hisoblanadi aynan shu yo'nalishlarda bugungi kunda qanday chora tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda qish mavsumi boshlanishidan oldin har bitta iste'molchi tomonidan o'zini xavfsizligini ta'minlash maqsadida o'zini gaz jihozlariga tegishli tashkilotlar tomonidan texnik profilaktik xizmat ko'rsatilib soz holatga shay holatga keltirish kerak shu bilan birga o'sha e, gaz jihozlarining tutun bo'rlarini tegishli tashkilotlardan sozligini ta'minlab foydalansa o'zini xavfsizligini ta'minlagan bo'lardi bu haqida haqiqatdan ham ko'p murojaat bo'ladi o'zi bu texnik profilaktika xizmat ko'rsatish majburiym deb vazirlar mahkamasining ikki ming o'n sakkizinchi yil o'n ikkinchi yanvardagi yigirma ikkinchi sonli qarorini ikkinchi bandiga asosan haqiqatdan gaz ta'minot tashkilotining majburiyatlari va iste'molchilarning majburiyatlari ko'rsatilgan o'sha qarorning bir yuz o'ttiz beshinchi bandida gaz ta'minot tashkiloti yakka tartibdagi xonadonlarga bir yilda bir texnik ko'rik va mavsum boshlanishidan profilaktik ko'rik o'tkazishga majbur deb yozib qo'yilgan shu bilan birga iste'molchilarning majburiyati ko'rsatilgan bir yuz o'ttiz to'qqizinchi bandda bunda iste'molchi tomonidan foydalanilgan tabiiy gaz va ko'rsatilgan xizmat to'lovlarni o'z vaqtida to'lash kerakligi ko'rsatib o'tilgan umuman o'zi bugungi kunda iste'molchilar tabiiy gazni tejash uchun nimalarga e'tibor qaratish kerak aynan hududni chekka olis hududlarda joylashgan aholi punktlariga ham aholiga ham gaz yetib borish uchun nimalarga e'tibor qaratish kerak iste'molchilar birinchi o'rinda xonadondagi gaz jozlarini standart tejamkor xavfsiz gaz jihozlarga almashtirilsa gaz hajmlari tejaladi. ikkinchidan iste'molchilar tomonidan misol ikki e, konturli isitish qozonini desak uni temperaturasini boshqarish imkoniyati mavjud hammamizga ma'lumki e, masalan kunduzi ko'pchilik ishga bo'ladi masalan soat sakkizdan soat beshgacha temperaturasini qirq besh gradusga emas qirq gradusga tushirib qo'yganda ham normativ bo'yicha yigirma besh yigirma bir gradus uh, xonadonni temperaturasi saqlangan holda kunida kamida bir uh, metr kub gazni tejash imkoniyatiga ega bo'ladi gradusni boshqarish orqali bu degani buxoro viloyati bo'yicha 286 yuz ming metr kubdan ziyod gaz bir kunga tejalishga olib kelinadi bu orqali birinchidan iste'molchi o'zini xavfsizligini ta'minlaydi shu bilan birga oilaviy byudjetga foyda bo'ladi Ya'ni yana shu yetib bormaydigan hududlarga gaz hajmlarini yetishiga yetishiga olib kelinadi va kelajak avlodga ham foydalanishga olib keladi rahmat bugungi ma'lumotlar uchun qadrli teletomoshabinlar siz yaqin daqiqalar davomida aynan intervyu Plus dasturini kuzatib bordingiz bugungi dasturimiz davomida biz nostandart gaz jihozlari va energiya tejamkor gaz jihozlaridan to'g'ri foydalanish xavfsizlik va tejamkorlikni yo'lga qo'yish borasida aynan mutaxassis bilan suhbat olib bordik va sizlar bilan mana shu nuqtada xayrlashamiz kelgusi dasturlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling